Assalomu alaykum. To'xtang, assalomu alaykum. To'xtang, to'xtang. To'xtang, to'xtang. To'xtadinglarmi? Zo'rg'a sizni topdik. Yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Keyimsiz? Sizni qidirib yuruvdik, topdik. Sizga o'g'liz sovg'a yuborganlar. Ha. Qaysi o'g'limdan deb o'ylaysiz? Ha? Qaysi o'g'lim yubordi deb o'ylaysiz? Adashdingiz man. Yo'q, to'g'ri sizsiz. Yo'q. Qaysi o'g'lim deb o'ylaysiz, ayting. Mani bitta o'g'lim bor o'zi. Ana o'sha kishidan-da. Keling. Oyog'ingizni o'lchami nechi? Ha? Oyog'ingizni o'lchami nechi? 40, 40. 40. Ushla. Ichini oching, qani bor? He, bor. Sizga sovg'a. Rahmat, rahmat, katta rahmat. Xursandmisiz? Ha, конечно. Ha. O'g'il nima qiladi, patent olib beradi, xursand Ha. bo'lmayman. O'g'lingiz bizga aytgandilar, shuni keltirib berdik. Ya, katta Yaxshi bilan akasiz. Mayli, mayli, katta rahmat. Sog' bo'ling. Nasib bo'lsa, buni to'ylarni qilamiz. Hammalaringiz bilan birgalikda kelasizlar. Tinchlik bo'lsin, mayli. Sizlarga ham rahmat. Keyingi omadli inson siz bo'lishingiz mumkin. Yana kimni otasini xursand qilishimizni xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.